Assalomu alaykum va rahmatulloh. Navbatdagi tunkafonimiz ko'rishlar ham mumkin. 0.35 cho'tir shershaviy deyiladi. Oq shershaviy, mokri shershaviy bir-biriga kombinatsiya qilingan. 0.35 минусовой razmer bas Xitoyda tunkasi. O'sha toza o'zini razmerida. Manna bo'lmaydi. Ko'rishlar ham mumkin. Oppoq devorga o'kirib berganmiz karniziga. Mana shunaqa xizmatlar zarur bo'lsa, Sarmazor Metalga murojaat qilaverasizlar. O'zimizda montaj xizmati ham bor, ustalarga ham tayyorlab beraveramiz. Arzon, sifatli. Razmer asosiysi toza razmer, минусовой razmer bas. Zakaz qilib olib keltirganmiz.